assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga AliExpress'ga avtoilonimizga reklama qilib beramiz. Mana endi birin-ketin sotiladigan texnikalar bilan tanishsak, bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan tiqir traktorimiz komplek. Pulik chizil tilichkasi bilan birga qo'shib sotiladi. Traktorimizning holati a'lo darajada, ideal darajadagi traktor olasiz, ishlatasiz, bexarajat. Texnika narxiga keladigan bo'lsak, narxi 50 million so'm, yana ham oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati, Tayloq tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Şaşan parve. Ha? Ha o da o biraz telefon kalan mı borsaktan öldü? Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanidan bo'ladi. 3 kolsali EMZ traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning yili 1990 yil. Hamma joy soz, bexarajat holda turibdi. Zad namoz karobkalarda umuman ovoz yo'q. Olasiz, ishlatasiz, narxiga keladigan bo'lsak 80 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani haydab ko'rsinlar, ustida savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Bakamizda yana pris podbor apparatlari ham bor ekan, uni ham narxini kelishsak sotamiz. Hamma joy ideal darajada turibdi deb aytib o'tmoqda. Bu apparatimizning yili 2019 yil. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 45 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor, kelishtirib beraman deb aytib o'tmoqda. Bu apparatga hamda texnikaga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizdan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ 82.1 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning yili 1990 yil. Ballonlari yangi, oldi vidishi ishlaydi. Bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 110 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani ko'rsinlar, ustida bahorcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Samarqand viloyati, Bulung'ur tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnika ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanidan bo'ladi. Bu texnikamizning yili 2009 yil. Karobkalari ochilmagan, zad namozlarda 1 gram ovoz yo'q, bexarajat texnika, qo'shimcha agregati, puliga ham qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 21 ming dollar, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani ko'rsinlar, ustida bahorcha savdolashamiz va aytib o'tmoqda ekanmiz. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 2001 yildagi kombayn texnikamiz sotiladi. Bu texnikamizning holati a'lo darajada, hozirgi danli momentda ishlab yopti. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 250 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar, ustida savdolashamiz va aytib o'tmoqda ekanmiz. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Sirdaryo viloyatining Yangiyer shahridan bo'ladi. Bu texnikamizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, bexarajat holda turibdi. Bir kalitda zavodit bo'ladi, dokumentlari joyida, vamlari ishlaydi, rullari gidravlika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar, ustida bahorcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz.
Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Videolarimizni o'qiyotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Bizning navbatdagi sotiladigan texnikamiz Samarqand viloyatining Bulung'ur tumanida bo'ladi. Bu MT-80 traktorimizning holati a'lo darajada, yili 1989-yil. Hamma joyi nahadi, bexarajat texnika, rollari gidravlika, motori qora motor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 70 million so'm, meni ham oz-moz kami bor, kelsinlar, texnikani ko'rsinlar. Ustida bafurcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolsali MT-80 traktori sotiladi. Bu traktorning texnik holatiga keladigan bo'lsak, motori qora motor, zadnimiz korobkalarda 1 gram ovoz yo'q. Bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 70 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani ko'rsinlar, ustida bafurcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin.